Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli Chorvaga barak kanali obunachilari va bizni kanalni muntazam kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Bugun hafta kunimizga yakshanba 5 partiya yo 4 partiya qo'y ko'rsatamiz. Xudo xolasa, biz turgan joy Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida o'zimiz xonadonga 5 partiya qo'zi va egizaklar kelgan oshlarni qo'ldan kelgan sizlarga video syomkalar qilib tayyorlab beramiz. Qani bo'lmasam, video qarshisiga yaxshilab joylashib olinglar. Videoni boshida bittadan laykni bosib qo'yinglar, chunki kanalimiz rivoji uchun o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Videolarni boshladik. Xo'p, birinchi partiyamizga 5 dona. 5 donaning ichida 1 donasi qo'chqor, 4 donasi esa sog'liqni tashkil qiladi. Egizaklar bor, ena bolalar bor va yana bundan ham puli arzon qo'zlarimiz bor. Xo'p, bu hozir o'rtachasi. Bundan qimmati bor, arzoni bor va ena bolalar bor. Xo'p, birinchi partiyamizni video cho'zmaymizda qisqa qilib narxiga o'tiramiz. Hammasini quloqlari butun, asosiysi mana ko'chatlari bexijolat yemga kirib qolgan, bemalol nima narsa bersang ham yo'radi. Mana shu dumbasi kattasi qo'chqor. Xo'p, bularni puliga keladigan bo'lsak, puli albatta optimiga aytilayotgan narxi 5 o'g'ni bir joyga olaman deganlar uchun 1.650 mingdan bo'lsa, vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beramiz. Hali 2 million emas, 1.700 emas, 1.650 mingdan yengil kelgan, yengil sotilaveradi. Qiziqqanlar bo'lsa, albatta aloqaga chiqaveringlar. O'tgan safargiga ulgurmaganlarga mana yangi olib kelib qo'ydik. Mana ko'rishlari mumkin. Uzoqdan ham, yaqindan ham, tevasidan ham, yonidan ham olib ko'rsatyapmiz qo'ylar. Oylarga keladigan bo'lsak, oylari 2 oy, 2,5 oyda atrofidagi qo'zilar. Mana sifatlari 1.650 mingdan video cho'zib olmaydi, bo'lmasa keyingi partiyalarni olib chiqardik. Xo'p, mana qadrli obunachilar, ikkinchi partiyamizni olib chiqib oldik. Ikkinchi partiyamizga esa 4 dona. Bitta odam olib boqib beradigan 4 dona ko'chasidan so'raganlarga egizak, mana sariq bilan qashqa egizak, ikkita qashqalar, mana qora yakka va qo'chqor alohida, umuman boshqa ko'chat. Mana qo'chqorni ko'ringlar. В общем, dumbalari ham Jennifer Lopez dumbasiga o'xshab ketdi, qaranglar. Mashalloh. Xo'p, bularni ham ming marta gapirganimiz bilan endi narxida bo'lyapti asosiysi. To'rovini bir joyga olaman deganlarga 2.500 ming so'mdan ozginadan xayri bor. 10 million so'mga dastavka qilib beraman, xullas, hammasini bir joyga bo'ladigan bo'lsa. Mana ikki qashqalar egizak. Mana yondan turishibdi qashqalar. Quloqlari butun, yemoq-ichmoqlariga bir hafta sinovi bor. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar. 2.500 mingdan ozmoz xayri ham bor. Mana yurishlarini ham ko'ringlar. Mana shu qo'chqor. Xudo xolasa mana qo'y qilaman deganlarga egizakchi qo'ylar mana. To'rovi 10 million so'm, ozmoz xayri bor, telefon qilaverasizlar. Bo'lmasam 3-partiyani olib chiqardik. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, 3-partiyamizga esa 4 dona. To'rovi ham ko'paygan variantlaridan, sog'liq. Lekin puli arzon. Mana to'rovini bir joyga olaman deganlarga, hop, 1.450 ming so'mdan buni ham dastavkasini vodiy bo'ylab qilib beraman. Sakramasdan. Sakrab o'tib ketaman deyapti qoralardan mana. Bu 3-partiyamiz 1.450 mingdan qadrli obunachilar. Bunaqasi faqatgina bizning kanalda bo'ladi. Arzon bo'lsa arzon, qimmat bo'lsa qimmat deb kommentariyada fikrlarini kutib qolamiz va layklarni ayamizdan. Mana. Yemoq-ichmoqlari bularda ham zo'r. Xudo xolasa yo'tal kuchkuri yo'q. Tanajoni sog'. 1.450 ming so'mdan bo'ladigan narxi, qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. To'rovi ham sog'lig'i. Ko'paysin variantlaridan quloqlari butun. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Keyingi partiyalarni olib chiqardik, bo'lmasa. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, 4-partiyamizga 3 dona. Uchovi ham bolasidan ajragan, qo'y boqaman deganlarga uchovi ham mana bolasidan ajrab yemga tayyor. Xo'p, bularda endi yoshlarga keladigan bo'lsa, yoshlari o'rtacha 4 yashar, 5 yashar qo'ylar. Mana sara gapga qo'shtirmay shekilli. Xo'p, uchovini bir joyga olaman deganlarga 7 million so'm qilib beramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar mana. Qo'zidan ham arzon bo'lib ketdi. Uchovi bir joyga 7 million so'm.
Bo'ladigan narxi qisir qo'y so'raganlarga mana 2,5 milliondan ham bo'lmasa kerak. 2 million 333 dan bo'ladimi? Dastlabkasi ichida. Mana qiziqqanlar bo'lsa aloqa qilib. Haqiqatan ham gap yerga qo'shilmas ekansiz. Xo'p, bo'lmasam keyingi partiyaga ena bolalar va egizaklar olib chiqamiz. Mana hurmatli obunachilar, bari qo'ylaringiz buncha arzon deyotganlarga mana bizda ham noyoblardan ham bor, mana qimmatlaridan. Xo'p, buni ikki bolasi ham qo'chqor. Enalarini ikkinchi tug'ish. Enalari Edilbay, bolalari mana ko'ryapsizlar. Bolalarini ham omon berib yuborgan. O'ziga yetib oladigan qo'zilari ham mana. Qo'chqorni ham ko'ryapsiz. Mashina bolasi mana qora. Xo'p. Sakrashimda yo'q. Mana sariqni bolasi, sariq, qorani bolasi, sariqni bolasi, bu sariq qarab turgan bolasi mana qora. Qo'chqor ham o'ziga yetib oladigan. Enalari ham mana ko'ryapsizlar. Bola boqib ham o'zini yo'qotmagan. Hozirgacha mana shu bolalar yonida emib turibdi. Endi qo'ydi ahli yetgan odam biladi buni. Ahli yetmagan bu ham bitta qo'y deb qo'yaveradi. Bitta bular zoti hali Amirolim xollay taqalmaydi-yu. O'shanaqaroq. Zoti ulug'roq bularni. Xo'p. Bularda ham endi ming maqtan ming gapirganimizda narxida bo'ladi deydi hamma. Narxini ikkovini bir joyga olaman deganlarga 6,5 million so'mdan qilib beraman. Mana 6,5 million so'mdan 13 million so'm bo'lsa, ikkovini bir joyga beraman. Xo'p, dastlabkasi ichida qadrli obunachilar. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bolalarini ham ko'ryapsizlar, mana kichkina qo'zi bas. Ana emishini ko'ring. Hozirgacha emayapti. 13 million so'm dastlabkasi vodiy bo'ylab ichida. Endi 6 ta olmaysiz, 4 ta olasiz-da bundan. 5 ta olmaysiz, 4 ta olasiz-ku. Mana. Bolalari ikkovi ham qo'chqor. Enalar sifatlarini ko'ryapsizlar. Endi mana yem yeb sal yaltillashni boshlashdi qo'ylar. Xudo xolasa puliga arziydi bu. Maqtab o'tirmay buni ahli etgan odam o'zi biladi. 13 million so'm. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaveringlar. Bo'lmasam keyingi partiyamizda endi egizaklar bor, ularni olib chiqamiz, o'zi. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, oxirgi partiyamiz. Nech partiya bo'lib ketdi bilmadim. Xullas. Mana oxirgi partiyamizga egizak va yakka bolali qo'yimiz. Mana shu Mariya ekanda ikki bolasi ham qo'chqor, bolalari ham mana o'ziga yetib oladigan. Bitta mashinamizda bolasi sog'liq, ona ovozi ham zo'r ekan-a. Ovozi nihoyatda klassik ekan. Mana bolalari mana. Xo'p, narigimizniki sog'liq. Bu egizaklarda ikki bolasi ham qo'chqor, hisori qo'ylar mana. O'zi tulaydigan qo'llari tozasidan. To'g'ri mardozi bo'lmagan. To'g'ri mana qo'radan olib chiqyapmiz. Video qilyapmiz. Yemoq ichmoqlari hamma yo'g'iz bir hafta sinovlari bor. Xo'p, bularni ham endi ming maqtan ming gapirganimizning asosiysi mana haqiqiy egizakchi qo'y olaman deganlarga mana ikki bolani ham bir xilda boqib qo'ygan. Endi enasi yana bo'g'oz bo'lishi mumkin, endi unga garantiya bermaymiz. Hozir mana bolalari yonida naqdi. Xullas, buni ham ming maqtan ming gapirganimiz bilan narxida bo'ladi. Narxini buni ham 13 million so'm, 5ovi bir joyga bo'lsa, dastlabki qilib beramiz. Mana 3 ta boladan ikkitasi qo'chqor, bittasi sog'liq va ikkita ena qo'y. Komplekt 5ovini bir joyga olaman deganlarga 13 million so'm. Ozmoz xayri bor, qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bu oxirgi partiyamiz edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kunlaringiz xayrli va barakotli o'tsin. Ramazonning ro'zasini hamma maza qilib tutib olsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.